ekranlaringizda bu haqdagi ma'lumotlarni yana ko'rishingiz mumkin. Va kecha vazn o'lchash marosimida har ikkala raqib Demak, qadrli boks ishqibozlari jang boshlanishiga sanoqli soniyalargina qoldi va mana hozir Andrey Letunov jangni boshlash uchun maxsus komandani berdi va jang boshlandi. Marfoje bu jang vakant bo'lib turgan WBA International kamari uchun ekanligini e'tirof etib o'tishlar va jang 10 raundga mo'ljallangan. Albatta, menimcha har ikki sportchi 10 raund jang o'tkazishga qodir nazarimda, lekin jang boshdanoq ring markazini vakilimiz egallab oldi. Hasanboyni chap qo'l zarbasi-yu o'ng qo'l zarbalarini raqiblari anchagina yaxshi bilishi kerak. Oh! Nokdaun. Hasanboy Dosmatovning ajoyib zarbasidan keyin raqib muvozanatini yo'qotdi. Muvozanatni yo'qotdi, ringga o'tirib qoldi va uchrashuv referisi jangni davom ettirishga ijozat berdi, biroq Hasanboyning shashti baland ekanligini ko'rib turibsiz. Va biz andijonlik chempionimizdan navbatdagi hujumlarni kutib qolamiz. Hasanboy Dosmatov. Ha, u juda kuchli zarbaga ega. O'z vazn toifasidagilar nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, bu ba'zan umuman chorasiz ahvolga solib qo'yadigan zarba. Hasanboy ma'lum muddat havaskorlar o'rtasida bir qator musobaqalarda finalga chiqib, kumush medal bilan qanoatlanishga majbur bo'ldi, lekin endilikda yana o'ziga kelganini ko'rib turibsiz. Hozir esa kapani yuvib berishadi. Raqib esa kapani tushirib yubordi. Albatta, bu ham o'ziga xos tayyorlikdir. Lekin bu ham o'z-o'zidan bo'lmadi, Mirza Hakim aka, chunki zarbadan keyin kapa tushib ketdi. Hasanboyning ajoyib zarbasi edi bu. O'ng qo'l bilan yana ajoyib cross o'tkazdi. Endi esa raqib o'ng qo'ldan zarba kutganda chap qo'ldagi zarba aniq yetib bordi mo'ljalga. Mana yana ketma-ket ikkita zarba nishonga tekkanini ko'rdik. O'z navbatida dor ussalomlik raqib hozircha birinchi raundni yakunlab olish haqida o'ylayotgandik. Albatta, chunki tajriba bobida tengsiz bo'lgan vakilimiz ushbu o'ylashni majbur qilyapti raqibiga. Lekin nazarimda ikkinchi yoki uchinchi raunddan keyin jang tugab qoladigandek, Mirza Hakim aka. Lekin baribir buni ring va undagi sportchilar namoyon etadi. Birinchi raundning oxirgi soniyalari. Bu yerda ekrandagi vaqt biroz to'g'ri kelmaganiga hayron bo'lishmasin tomoshabinlarimiz. Orada kapa tushib ketdi va uni yuvib berguncha vaqt to'xtatib turilgan edi. Birinchi raund yakuniga yetdi. Qadrli do'stlar, Hasanboy Dosmatovning professional boksdagi janglarini meksikalik Kesus Servantes Villanuevaga qarshi ringga ko'tarildi va ikkinchi raundda raqibini nokautga uchratdi, g'alabani nishonladi. Bir yillik tanaffusdan keyin Hasanboy 20 yil dekabrida Rossiyada asli o'zbekistonlik Odiljon Sotsinovga qarshi ringga ko'tarildi va yana nokaut bilan zafar quchdi. Bugun Hasanboy Dosmatov navbatdagi 3-chi jangini o'tkazyapti va biz 3-chi nokautni boshlanmoqda. Agar 2-chi raund yakuniga yetsa, Kizotaning sportchimizning raqibining professional boksdagi faoliyatiga e'tibor qaratishimiz mumkin bo'ladi. Hozircha Hasanboy yana tashabbusni qo'lga olishga harakat qilyapti, lekin raqibi faqat himoya bilan ish bitmasligini tushungandek, o'zi ham hujumga o'tishga urinib ko'rdi.
tomoshabinlarning bir qismi Hasanboy, Hasanboy deb turib, Hasanboyni qo'llashga kirishdi. Lekin birinchi raund qanday o'tib ketganligini menimcha muxlislarimiz ham sezmay, payqamay qolishdi, chunki jang shiddati juda ham yuqori. Mana bu yerda esa referi jangni to'xtatib, sportchilar bir-biridan uzoqlashishi kerakligini aytayotgan vaqtda davomlik bokschi zarba berishga urinib ko'rdi. Javobini shu zahoti oldi. E'tibor bering. Ikkinchi raund va yana nokdaun. Hasanboyning chap qo'l zarbasiga dosh bera olmagan Muhsin Hoshim taqallusi bilan tanilgan Muhsin Kizota aynan mana shunday zarba bilan siylandi. Mana yana bir o'ng qo'l zarbasi. Muhsin Kizota Hasanboyni ushlab olib zarbadan qutulishga urinmoqda. Yana zarba va navbatdagi nokdaun. Qadrli tomoshabinlar, e'tibor bergan bo'lsangiz, Hasanboy o'sha neytral burchakka borguncha hakam turgandek tuyuladi, lekin ring yonida turgan yordamchi hakam nokdaunni hisoblashni davom ettiradi va bo'ldi. Uchrashuv jang yakunlanganini bildirdi. Darhaqiqat, qadrli tomoshabinlar, ikkinchi raundda jang Hasanboy dosmatovga Ziyoddin Tayganboyev, Hasanboy Do'smatovning shaxsiy murabbiyi, u ko'p yillardan buyon Hasanboyning g'alabalariga munosib hissa qo'shib kelyapti. Biz esa o'sha jang to'xtatilgan lahzalarini takroran tomosha qildik deyman. Mana akalarim ham yutyapti. Bundan juda ham xursandman. Bular bilan bir joyda trenirovka qilib, bir joyda o'sganmiz. Hammasiga omad tilayman. Rahmat. Hozir biz natijani yana bir bor eshitib olamiz, garchand aniq bo'lsa-da. Tabrik, tabrik, tabrik. Ana Hasanboy Do'smatov ham g'alaba qozondi. Endi unga chempionlik kamari taqib qo'yiladi. Mana shunda chempionlik kamarini menimcha barcha sportchi orzu qiladi, to'g'rimi? Meni orzum ham shunaqa kamarlar olish. Endi Olimpiadadan keyin professionalga o'tib, shunaqa kamarlar olib O'zbekistonimizni xursand qilamiz degan umiddaman. Sanjar Tursunov bo'ldi azizlar, biz sizga minnatdor